Kokoga aytayin, yig'ishtirib olib beraylik. A Koko, Koko, nima qilyapsan? Har doimgidek kompyuterda o'tiribdi. Ha, kompyuter, sen ham kompyuter bo'lib qolsan o'zing ham. Ketdik. Ha, aytgancha, polizlar nima bo'lib qopti? Polizlar ham o'sib qopti, janob merga boraylik, olib borib beraylik. Ha, hozir ketmonni olib chiqay. Ketmon bormi? A, jo'q, na, Koko? Ha, menda bor, senda ham bor edi. Adashmasam. Ha, bor ekan. Polizlar tisirab. Sen boshqa ishni qilib tur, men o'zim polizlar yig'ishtirib olib borib beraman. Yo'q, hozircha men bo'lmasam nimani oldi janob merni gaplashib turaman janob mer bilan. Janob mer, janob mer. Bormikin o'zi? Ha, u yoqda ish qilayotgan. Ha, Jo'xa, keldingmi? Yaxshimisan? Yaxshi yotib turdingmi? Ha, yaxshi, o'zi yaxshimisiz? Ha, men ham yaxshi. Ha, sen haligi va'dang esingda bormi? Nima va'da? Ha, o'zing aytding-ku. Ha, sizga qamoqxona qurib beraman deb. Ha, esimda edi. Qayerga quramiz? Ha, o'g'lim bu yerga qurasan. Men pulni quyib qo'ydim. O'g'lim yo'ldan borsang, a, ko'rinadi. O'sha yerga arikda narsalar bor. Olib qurishib berishasanmi? Ha, qurib beramiz. Ha, Jo'xa, sen ham shu yerdamisan? Janob mer, soliq topib kelgandim. Ha, Koko, yaxshimisan? Ha, oyoqqa qo'yaver. Qo'ydingmi? Pastki sandiqqa qo'yib qo'yadi. Ha, o'sha yerga qo'yaverib, o'sha yerda asboblar olib, kiyim ham bor, ashlar olib, kiyim qo'yib berishasan eplab. Ha, mayli. Unday bo'lsa boshladik biz. Ha, qilishaver seni olib, xotirjam. Ha, bo'pti. Narsalarni olaylik. Ammo tagiga ham fundamenti, men fundamentini qo'yaman, sen ham, sen esa devorlarni urasan. Men Olaver. polini qilib turaman. Ha, mayli. Hamma narsani olaver. Oynalar men oldim, ha, temir oynalarni. Ha, mayli. Eshiklarni yarmini sen ham ol. Va tugma eshiklardan bir ikkita olamiz va mana bu eshiklardan. Kiyim oldingmi o'zingga? Yarashmasa yana Jo'xa. Ha, hozir kiyamizda. Ay, yarashmasa ham ketdik endi. Zatto, sal-pal bo'lsam. Ha, juda kulgili bo'lib qolibsan, Jo'x. Koko. Qayerda dedi janob mer? Ha, u yoqda dedi. Ha, aytgancha. Men Jo'xa va Koko. Sizlar meni yangi videomdasizlar. Like va obunani bosib qo'yinglar. Bugungi videomizda biz qamoqxona quramiz. Janob mer o'tgan janob merga aytgan edik, hozir esa qur deyapti. Quramiz. Sizlar like va obunani bosib kuzatib turinglar, video qiziq bo'ladi. Unday bo'lsa biz boshladik. Kommentariya ham yozib qo'yinglar, chiroyli chiqadi. Qurilish bitgandan keyin baho berasizlar. Unday bo'lsa biz boshladik. Like'lab. A, Koko, qulaylikmi? Mana uni aytdimmi, janob mer? Ha, sen polini qilib turaver. A, nechta baland qilibman? Nechtalik? Bitta, ikkita, uchta. Uchtalik qilgan bo'lsang, Yo'q, bu to'rttalik, yetmaydi. beshtalik ko'tarmaysan. Ha, to'rttalik ko'taraman. To'rttalik qilsam bo'laveradimi? Yaxshi edi, balandroq bo'lsa. Beshtalik qilaveraman bo'lmasa. Ha, juda o'tib ketar ekan bunda. To'rttalik. To'rttalik qilaver. Ha, mayli. A, endi esa bu yoqlarga qilamiz. 1, 2, 3, 4 bo'ldi. Endi esa mana bu joylarga qilamiz. 1, 1, 2, 3, 4. Bu yoq ham bo'ldi. Endi esa oxirgi joy. 1, 2, 3, 4. Bitta. Qanaqa tilda gapiryapsan, Jo'xa? Ha, ahamiyat bermaysan endi sanashimga. Maktabda o'qimaganmisan sen, bilmaysanmi sanashni? Bilaman. Ha, Lekin sanga o'xshagan tilni hech kim bilmaydi. Qochib tur. Sen o'zing o'ylab topgan tilmi bu? Nima bo'lsa Yo bo'ldi. bitta bitta odamdan eshitib turib. Yo. O'zimni Olni ham butay dedim. Hozir atroflarini o'rab chiqasanmi sen? Qaysi blokda? Shu blokda o'rab chiqaymi? Yo'q, devorlariga alohida blok. Bu blokda tomini qilmaymi yo'q? Mo blokda hamma. Man qo'limda blokda, mana mana mana. Tomini qilsang bo'ladi. 2 stak 39 ta bor xolosda. Menda ham bir stak bor. Shundan menga tashlab ber. Men tomon qilib. Qilaverchi, yetmay qolsa tashlab beraman. Hozir men ish qilayotgandim. Devorini o'zing bilasan-a, mana bu yerda chekkaga qilib qo'y. Ana yo'lga qilgan blok nimamizda qilamiz, bunda qilamiz. Nimalar qochib ketmasin axir. Mahbuslar, qamalganlar. Bu yerlarga devor qilamiz. Qo'riqchi ham qo'yishimiz kerak ichkariga. Ha. Ha, shuncha do'stlar akancha shuncha mehnatimizga like va bilan bosib qo'yinglar. Kiyimimga ham birdan ungacha baho berib qo'yasizlar. Yaxshi, chiroylimi yoki chiroyli emas. Ikkamizdan bo'lsa davom qaysi ettiramiz. birimizga yarashdi, obunachilar? Unday bo'lsa biz davom etamiz. Qimirlamay tursang. Hozir devor man bir stak tashlab beryapman. Man mana bu yoqqa tashlayapman. Ma ol. Oldingmi? Ha. Ha. Atrofini polni o'raymiz, oyna qilmaymiz, ichiga oyna qilamiz xolos. Ichiga ham oyna qilmaymiz. Yo'q, qilamiz. Ichiga Ha, temirdan ha, qilamiz. Temirdan qilamiz. Tashqarilarga temirdan ham qilmaymiz. Bo'lmasam, tashqaridan nimalar bilan gaplash Sheriklari kelib Ha. qutqarib ketadi. Hozircha shundan qilib tursak, shuni ham buzisholmaydi, lekin keyin kuchaytiraveramiz. Keyin xonalarga bo'lib chiqamiz. Bitay deb qoldingmi sen? Ha. Men ham bir tarafini endi bitdim. Gul ham botyapti. Vaqt ham tez o'tyapti-ku. Quyosh qani? Quyosh Ye. ham botib qoldi. Vaqt namuncha tez. Ha, bu qishloqqa kelganimizdan beri vaqt tez o'tyapti menga. Ha, senga ham shunaqa tuyulyaptimi yoki bir o'zimga shunaqa tuyulyaptimi? Menga ya. Ha, bu yoqlarga nima qo'yishimiz kerak yoritish uchun? Yoritish uchun nima qo'ysak bo'ladi? Ha. Nima qo'yamiz? Sham yoki fakelmi? Qaysi biridan qo'yaylik? Sham bo'ladimi, fakelmi? Ha, sham qo'yaveramiz-da, fakel. Fakel, ha, fakel qo'yamiz. Ikkalasi ham biri. Menga ham tashlab qurishib olaman senga. Senda yo'qmidim? Hozir tashlayveraman. Men faqat oq bloklar oldim. Devorni qilib yotib ertalab davom ettiramiz. Tushundingmi? Ma o'zim eshikni ma yoqqa quraman o'zim eshikni. Bu yoq tarafda eshik quramiz. Anchagina bitib qoldi. Qo'riqchi Melisani shahardan chaqirtiramizmi? Janob merga aytish kerak. Ha, u ham arzonga kelmaydi, ko'pga keladi, nima qimmat. Kuniga u Oyligini janob mer beradi-da. Asha oyligi ham ko'p bo'lsa kerak. Yur endi ertalab davom ettiramiz, Koko. Uxlab olaylik, yaxshi qiyin ish qilyapmiz hozir. Ketdik. A, ketdik. Ertalab davom ettiramiz. Kun ham tushdi. Topolmayapman. Gapirma yoqdan. Kun ham tushdi, boshlaymiz. Koko. Boshladik, Koko, nima qilyapsan? Noutbuk qilyapman. Ha, ketdik, boshlaylik ishimizni. Shu kech keyinda uxlab qoldik-da. Ha, yetishmabmiz ham horiganimizdan. Davom ettiraylik. Tezroq bitgani yaxshi-da. Qamoqxona ham qamoqxona bo'lya. Sham olib kelish kerak. Sham qo'yamiz, ketdik, sham olib kelaylik. San qurib tur, men olib kelib beraman. Ha, yasab kel. U janob merda bo'lsa olib kel. Ha, Assalomu alaykum janob mer. Aychilarga ham mana bu yoqdan yetmas ekan-ku axir. Yo'l o'rtada yo'l qilsammikin yoki ikki tarafga qilib. Bo'larmikin? Unda bo'lsa eshikni bu yoqqa qilishimiz kerak. Mana bu yerga adashib ketdik. O'zi- Jo'xa, Keldingmi? 3 ta bor ekan xolos. Ha, har bittasi yaritib chiqishimiz kerak. Mayli, qo'yib turaver bo'lmasa. Mana bunda yo'l qilamiz tag'in, bu yoqlarga ham eshik qurib. Bu yerda qo'riqchi o'tiradigan joy qilaylik. Ha, bo'laveradi. Mana shu yerda o'tirsam, men yerga, bu yerda nima qilsak bo'ladi? Xona qilib ko'ramiz. Ha, har bittasini xona qilib chiqamiz. O'rtadan yo'l qilamiz. Ha. O'rtadan yo'l qilamiz. Davom ettiraylik unda bo'lsa. A, sen olib keldingmi mana bu bloklardan, sen ham yo olib kelmadingmi? Menda bor. Mana men yerdan qurishni boshlayman. Mana. Ha, mana bu yoqlarga ham quramiz. Ikki tarafdan qilaveramiz, ha? 4 ta blokli yetadimi? Ha, yetadi. Kichkina joyda yotsanglar bo'ldi. Qiynaladida. Bir qiynalishsin. Ha, qiynalmasa ham bo'lmaydi. Qiynalishmasa ja maza qilishadi. Ha. Yo, bu yerga mos tushmay qolar ekan. Ha, bu yerga bitta kattaroq. Yo, ashuni buzib qo'yaver, ikkita odamni qamaymiz bo'lmasa. Bu yoqqa. Bo'ldi. Mana bu yoqni ham buzib bitta kattaroq qilib qo'ymasam bo'lmas ekan. To'xtab tur. Mana shu yetadi. Ha, bo'ldi. Endi Qolgan to'rttalik qilaver. Men mana bu devorlarni to'sib chiqaveraman. Bir-biri bilan gaplashtirmaymiz. Charavani faqatgina oldiga qo'yamiz. Bitta eshik qilsak mos keladimi axir? Bo'lmasa. Mana aka, men ham kattaroq bo'lar ekan. Mana bu yerga eshik qilamiz. Bittani buzsak. Eshik bo'lsa qanday bu yerga oyna qo'ysak bo'ladimi? Chekkasidan chiqib ketishi, chiqishib ketishsa-chi? Eshik. Ha, yana Yo, bu etlarni ham mana shu nimadan qilib qovur, charavadan. Yo'q. Charavadan bo'lmaydi axir. Kirib chiqish kerak, katta aytiramiz ekan. Buzib chiq bu yoqlarni. Ozgina tezlashtirib olamiz. Ana butdik. Bitta mana bu yerga eshik qoldi. Kech ham tushib qolibdi, Jo'xa. Ha. Ketdik. Kirib ko'raylikchi, mana aka. Bu yoqda nima o'tiradi soqchi. Mana bu yerlar qamoqxona. Qamaymiz. Yaxshi chiqdi. Janob merga aytamiz, kelib ko'radi o'zi. Ko'raveradi. Ketdik endi biz. Eshikni yopib qo'y. To'xtab tur. Ha, bitta mana bu yerga ham qo'yib qo'yaylik, ichkariga ham. Kirib chiqqani Ha. kerak bo'ladi. Ketdik endi janob merga narsalarini topshirib va aytib qo'yamiz. Aytgancha do'stlar, birdan o'ngacha baho berib qo'yasizlar qamoqxonamizga. Ketdik. Tun ham tushdi. Ya, assalomu alaykum, janob mer, biz bitib qoldik. Ha, bitib qolishdi, yaxshi qilishibsan. Ha, men o'zim ko'rib chiqaman. Ayna oynadan ham ko'rayotgandim, ichlarini ko'rmadim, lekin hozir ko'rib chiqaman, o'zim ko'rib olaveraman. Ha, senlar narsani bu yoqqa qo'yishib, uxlashaverasanmi? Ha, uxlayveramiz, rosa charchaganmiz. Ha, ana bu yoqdan bir stak olaverasan. Mana bu sondiqda turibdi nima, izumrudlar. Ha, mayli. Koko, rosa charchabsan shekilli-ya? Ha. Ha, charchagan bu ham. Mayli, bo'lmasam biz solib qo'yaylik. Ha, solib qo'yaver. Bir stak olmadim, 32 ta izumrud oldim, yetadi menga. Jo'xaga ham yetadi. Ha, mayli bo'lmasam. Narsalarni solib qo'yaylik bu yoqqa. Tomoq ketibdi lekin. Ha, nimasini aytasan? Janob mer, mana deraza to'sib qo'ymayaptimi? Buzmaylikmi daraxtni? Jo'xa Yo'q, qarasang, deb qo'yaver. mana qarasang mana Turaversin. buni. Ha, bu yoqdami? Ha, turaversin, tek qo'y. Tek qo'yaver deyapti-yu janob mer. Ha. Deb qo'yaversin, turaver, deb qo'yaver, turaversin. Ha, mayli, biz dam olaylik. Ketdik. Ha, unday bo'lsa videoni ham yakunlaylik, a. Hammaga. Unday bo'lsa hammaga xayr, sizlar bilan men Jo'xa va Koko bo'ldik. Rosa charchaganmiz. Men ham ustilarini ham yechmabman, yechaman. Keyingi qismlar chiqsalarni xohlasalaring like va obunani bosib qo'yinglar. Hammaga xayr. Xayr, like va obuna shitir-shitir bo'lsin. Ha, mana bu yerda mana jinne buzib qo'y mana bu yerni. Ana Qayerni? daraxtni baylarini bu chekka taraflarini, shaxlarini. Hammaga xayr.